Assalomu alaykum. Zohirdimiz kanalining qadrli obunachilari, sog'misizlar, salomatmisizlar. Bugun 1-dekabr haftaning yakshanba kuni biz Namangan avtomobil bozorida baholasa Damaslar qatoriga keldik. Damaslar qatoridan sizlarga qo'limdan kelganicha egalar xohlaganlarda videorolik qilib sizlarga ko'rsatishga harakat qilaman. Arzonidan ham, qimmatidan ham, qanaqasidan bo'lsa qo'limdan kelganicha ko'rsatishga harakat qilaman. Bittadan like bosib, kanalimizni qo'llab-quvvatlab bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Videoroliklarimiz yoqsa egalari xohlaganlarini bitta-bitta ko'rsatib ketaman. Egalari xohlamaganlarni ko'rsatmayman o'rtoqlar. Reklama xizmatlarimiz bor. Reklama xizmatlarimizdan bemalol foydalanishlaringiz mumkin. Bozorga kelib, vaqtingizni o'tkazib, umringizni o'tkazib, sovuq kunida bozorda turmaysiz. Uyda turib, uyda ish qilaverasiz. Bozorda texnikani ham sotishingiz mumkin. Juda ko'pchiliklar foydalanyapti reklama xizmatlarimizdan. Shunday qatorida sizlar ham foydalanishlaringiz mumkin. Biz 1-dekabr haftaning yakshanba kunida biz Namangan avtomobil bozoridan videorolikimizni boshlaymiz. Mana shu Damas'dan boshlaymiz agar. 2020 dedikmi tog'a? 2020. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Rahmat. E'tibor uchun tog'a shu yerdan tanidi. Mana sizlarga ko'rsatishga harakat qilaman. 2020 to'rtta yumshoq balon bor ekan tog'a. Charimxo. Kraskalari qanday endi buni? 100%. 100% toza. Toza. 100% toza. Qachon olgansiz tog'a buni? 2020'da da. 2020'da salondan o'zingiz olgansiz. Tog'amiz o'zi salondan olgan ekan. Salon holatlari mana shu zavodskoy holatda turibdi. 99899 km yuribsiz-da? Zadnimiz korobkalar jimdir. Jim, hammasi yo'q. Zadnimiz korobkalar jim. Motorni ochmagansiz, salo? Kulish tegmagan motorga deyapti. Zapaska balon ham hali tushmayapti-da. Qo'yilmagan. Mana shu bir martaga ko'ngil uchun ham qo'ymagan ekansiz-da. Metan bor. Metan bor. Mashinani mana shu holati o'rtoqlar tayyorlovkalar ham qilmagan ekan. Tog'amiz avaylarni bilgan ekansiz dehqonchilik. Chexovlari bormi? Bor, olib qo'ygan. Qo'shib beraverasiz? Ha, qo'shib beraverasiz. Qo'shib beraverasiz. Hali avgarchib ketmaganman ha chexovni. Yo, yaxshi. Yaxshi, qo'shib beraveraman deyapti. Balonlari charm qo balonni mana ko'ryapsiz. Menim hech qancha bo'lmagan shekilli balon qo'yilgan ekan. Mana shu holati. Pulini nechta bildingiz tog'a buni? 7000. 7000 kami bor. Kami bor. Barter variant degan narsalarga kelishamizmi, kelishmaymizmi? Faqat naqd pulga sotamiz. Faqat naqd pulga sotamiz. Yetmay qolgan joygacha 500 ming yetmay qolgan joyga yo'l qo'yib beramiz bir oyga. Beramiz, bir 15 kun. 15 kun, 20 kun kelishib qolsak, qolgan muddatga kelishtiraveramiz, ha? Zohirdan uzilgani qisqa bo'ldi. Bo'ldi, zohirdan chiqyapmiz desalaringiz bo'ldi o'rtoqlar. 15 kun, 20 kunga qo'yib beraveraman deyapti, yetmay qolgan joyga telefon nomeringiz. 93lik kodi bilan 270 32 29 nomerlariga Ahmadjon akaga telefon qilib aloqaga chiqib kelishib sotib olishlaringiz mumkin. Mashina qayerda ekan? Chustga. Namangan viloyati Chust tumanida mashinasi ekan. Rahmat. Bozoringiz bersin, charchamang. Hop, Namangan mashina bozorida turibdi. Bemalol aloqaga chiqib kelishib sotib olishlaringiz mumkin. Biz Damaslar qatoridan ko'rsatib ketaveramiz bir chekasidan. Menimcha Damas birlarni ko'proq so'raganlar ko'p edi. Mana shu tomondan bir qism videorolik qilaman Damaslardan. Borini ko'rsatib ketaman. Narx arzonini ham, qimmatini ham ko'rsatib ketaman. Kimga ma'qul bo'lsa telefon qilib sotib olaverasizlar. 2800 ekan pulichi? 4200 dan kelishtirib berasizmi? Telefon nomerini qoldirib ketamizmi? Qoldiraman. Ayting. 93lik 333 77 40 nomerlariga aloqaga chiqsangiz, mana shu Damas'ni ko'rib, kelib, tekshirib sotib olishlaringiz mumkin. Yumshoq balonlar ekan, 4ta aka. Kalpaklarni qo'yib qo'yasiz. 13 balon. Motorlari zo'r. Zadnimiz korobkalar zo'rmi? Jim, ovozi yo'q. Ovozi yo'q. Salon holatlari mana shu holat aka. Yil necha dedik? 2008. 2008-yil ekan mana shu holatlar. Xotolar, endi menimcha yomon joyi yo'q. Zadnimiz korobkasi jim deyapti. 13 balonlar qo'yib qo'ygan ekan. Metani bor ekan. Metani bor. Metani bor ekan. 2031-yilgacha surovi bor-a? 2034-yilgacha surovi bor. Pulini 4000 qancha dedik? 4200. 4200 kami bor. Bozor so'ramadim aka. 3.5 qildi, bermadingiz. Qo'shsa beramiz deb turibsiz. Qo'shsa beraman deb turibdi. Jicha cha qo'shsa ketaveradi deb aytib o'tyapti. Telefon nomerini aytdik-ku. Mashina qayerda ekan? Qo'rg'on. Namangan viloyati Qo'rg'on tumani. Telefon nomerini yana bir marta aytib qo'yaylik bo'lmasa. 93lik
333 77 40 nomerlarga aloqaga chiqib, kelishib bemalol sotib olish lozim. Rahmat, bozoringiz bo'lsin, charchamang. Yili necha ekan? 2008-yil ishlab chiqarilgan Damas avtomobili o'rtoqlar, kimgadir qiziq bo'lsa, aloqaga chiqib kelishib sotib olishlaringiz mumkin. Ma'lumotlari kraskasi toza, 376 ming yurgan, 94lik 179 90-95 nomerlarga aloqaga chiqib olasiz. Qaysi kapalagida bor? Mana shu kapalagida bor. Atay qolgan joylari tozami aka? Qolgan joylari toza deyapti. Zavod sipoy balonni qo'yib qo'yibdi. Qalon holatlari, mana shu holati o'rtoqlar. Leon, Sidina, Chehol, Poli, hammasi bor. Endi zadmas korobkalar qanday? Zadmas jimmi? Zadmas korobkalari jim deb aytib o'tilyapti. Moshinalar tomonidan ko'rinish holatlari. Kimgadir Damas qiziq bo'lsa, aloqaga chiqib kelishni sotib olasiz. Pulni necha bildingiz aka buni? 1.5 ming. 1.5 ming kami bor. Barter variant degan narsalar bormi yo faqat naqd kami? Faqat naqd pulga sotamiz deyapti. Telefon nomeri shu nomerlarda ishlayveradi, ho? Bu dokumentlarda muammo bo'lib qolmaydi? Generalni ham beraveradi. Shular sanaydi. Notarista sanaveradi, ho? Notarista sanaveradi deb aytib o'tyapti. Notarista ish bitaverar ekan, rahmat. Bozoringiz bo'lsin, charchamang. Shunaqa notarista ish bitdi. Hop, Damas bir. Damas bir egasi. Yili necha ekan aka buni? A? Yili necha ekan? 2002-yil Damas 1 o'rtoqlar. Pulni necha bildingiz? 3000. Kami bor. 3000 kami bor ekan, yumshoq balonlar ekan-a 4ta. Zadmas korobkalar qanaqa? Zadmasda ozgina ovoz bor. Korobkadachi? Korobka yaxshi. Skorpskolarni chiqarib yubormaydimi? Mana shu holati hamma joy to'rtoqlar. Hadoylari yaxshi. Balonni yaxshi ko'rdik balonlarini. Salon holatlari ham mana shu holati. Bitta inson olib, yengil qishiga mahallada tirishlik qilib tursa bo'laveradigan mashina. Pulni 3000 kami bor deyapmiz-a? 2.5 ming ag'bag'i bitadimi aka? Bitiramiz, ha? 1000 dollar puli borga biror yo'l qo'yib beraveramizmi? Ishonchli bo'lsa yo'l qo'yib beraveramiz. Telefon nomer. Yangi Damasga bo'lsa barter qilaverasiz. Ha, Damas bo'lsa barter ham qilaverasizlar, ha? Yangiroq Damas bo'lsa barter ham qilaverar ekan, ustiga kelishilgan holatda. 93lik kodi bilan 276 00 68 nomerlariga aloqaga chiqib, kelishib bemalol sotib olishlaringiz mumkin. 2.5 ming ag'bag'i bitib ketaveradi deyapti. Rahmat, bozorlaringiz bo'lsin, charchamang. Damas birlarda mana 2.5 ming ham topsa bo'ladi. Bundan ham arzonni topsa bo'ladi, lekin holatiga, turishiga qarab bo'ladi. Arzon narsa baribir yaxshi bo'lmaydi, baribir qimmat narsa yaxshi narsa bo'ladi, qimmatroq bo'ladi o'rtoqlar. Damaslarni menimcha oxirrog'iga kelib qoldik Damas bozorida. Narigi qatorga o'tib olamiz shekilli, narigi qatorga o'tib olsak odam ko'p joyda videorolik ham yaxshi bo'lmaydi o'rtoqlar. O'shaning uchun odam kamroq joyda, sayyoroq joyda chiroyli qilib video qilishga harakat qilamiz. O'rtoqlar, Damaslar qatoridan men sizlarga davom ettirishga harakat qilyapman. Lekin ko'p mashinalarda oldida egalari yo'q. Oldida egalari borini o'zi mashina ichida o'tiribdi. Ob-havo sovuq. O'shaning uchun mashinaning ichida ko'pchilik mashinasida yo'q ham pashti bori. Bozordan shunaqa reklama xizmatlarimizdan bemalol foydalanasizlar, shuning uchun nima deydi? Uyda turib, egalari sotib olasizlar, sovuqda bozorga kelib yurmaysizlar. Yili necha ekan? 2000. Puluchi? 2800 kami bor. 2001-yil 2800 dollar kami bor ekan. Telefon nomerini qoldirib ketamizmi? Ayting. 97lik 427 00 nomerlariga aloqaga chiqib kelishib sotib olishlaringiz mumkin. Balonlari yumshoq balonlardan qo'yib qo'ygan ekan. Salon holatlari Leylonning sizlardan chiqqanlari bor ekan. Mana shu holati mashinani. Aka, Zadmas korobkalari qanaqa buni? Yaxshi, ovoz yo'q. Ovoz yo'q Zadmas korobkalarida? Zadmas korobkalarida ovoz yo'q deb aytib o'tilyapti. Aka, barter variantlari bormi yo faqat naqd pulgami? Faqat naqd pulga. Faqat naqd pulga sotamiz deyapti. Barter variantlari yo'q ekan. Telefon nomerini aytdik-ku. Telefon nomerini aytdik, o'sha nomerlarga aloqaga chiqib, kelishib bemalol sotib olishlaringiz mumkin. Damas 1 avtomobilini mana shu holati. Menimcha mana shu holati kraskalarini egalaridan bemalol so'rab olishlaringiz mumkin. Telefon nomerlarini aytib o'tdik boshida, o'sha nomerlarga aloqaga chiqib
sotib olishlaringiz mumkin. Bu 442 yili necha ekan? 2010 puluchi? 5000. Puli 5000, 2010 yil 5000 ekan. Telefon nomerini qoldiramizmi? Qoldirmaymiz. Telefon nomerini qoldirish xohlamadi, 5000 dollar so'rayapti ekan. Bozorda sotildimi aka bu? Ko'ryapti endi. Endi ko'ryapti ekan, sotilmabdi. Aka yili necha ekan? 96 puluchi? 2800 kami bor. 96 yil 2800 kami bor ekan, 4 yumshoq balonlari bor ekan. Kraskalari qanaqa? Kraska bor, 70-80% bor. Hop, 70-80% kraskasi bor ekan. Endi 99-yil ishlab chiqarilgan bo'lsa bo'ladi-da. Telefon nomerini qoldirib ketamizmi? Ayting. 99-lik kodi bilan 001 4466 nomerlarga aloqaga chiqib, kelishib sotib olishlaringiz mumkin. Mashinani mana shu holat o'rtoqlar chayankalpaylarni qo'yib qo'yibdi. Tomozdan ko'rinish holatlari, menimcha sastanasi yomon emas, sastanasi yaxshi mashina ekan. Aloqaga chiqib, kelishib sotib olishlaringiz mumkin. Aka, barter variant qilamizmi, qilamizmi? Variant yo'q, faqat naqd pul. Faqat naqd pulga ekan. Rahmat aka, bozorda siz chatchi. Xo'p. Faqat naqd pulga sotamiz deyapti. Damaslar qatoridan Damas 2lar ham. Aka, yili necha ekan? 2017 puluchi? 6000. Telefon nomerini qoldiramizmi? Ayting. 93lik 728 7191 nomerlariga aloqaga chiqsangiz, salon holatlari mana shu holat ekan. Kamchiliklari, chakka zadimas korobkalari yaxshimi? Hamma yog'i yaxshi. Kamchiligi yo'q ekan, telefon nomerlaridan barcha ma'lumotlarni olib, kerak bo'lsa sotib olishlaringiz mumkin. Damas 2 avtomobil o'rtoqlar. Xo'p, buni savdo bo'lyapti yoki odam boryaptimi? O'shaning uchun indamaymiz. Bunda yoshi kattaroq tog'a ekan, shuning uchun bezovta qilmaymiz. Xo'p, bu 216 yili necha ekan aka? 13 puluchi? 5500 5500 siz kami bor. 5500 dollar ekan, kami bor ekan. Telefon nomerini qoldirib ketamizmi? Ayting. 95lik kodi bilan 086 9966 nomerlariga aloqaga chiqib, kelishib sotib olishlaringiz mumkin. Kraskalari toza. Petnolari bo'lishi mumkin, atak toza deyapti. Balonlari mana shu holat. Pashti yangi ekan balon-u. Bu zimni balonga o'xshagan balon ekan-a? Bu alinaqa tishi bormi buni? Ha. Alinaqa. O'zimizda o'zbekcha zimni balondan ekan, rossiyski emas ekan-da. Salon holatlari o'rtoqlar, radnoy mashina deb aytib o'tyapti, o'shaning uchun brekdagi kirchiklarga ham qarab ko'rsatib beryapman. Zadimas korobkalar jimmi aka? Zadimas korobkalar sumka bo'lgan fonli. Zadimas korobkasi jim. Pulini qancha dedik? 5500. 5500 kami bor. Bozor so'rayapti. Hech pul qilyapti aka, hech pul bermayapsiz. Har 5000 bermayapsiz. 5000 bermayapti, variant bermaysiz. Faqat naqd pulga. Rahmat aka, bozoringiz. Mashina qayerdiki? Namangan viloyati, Pop tumani. Rahmat. Pop tumani mashinasi ekan, bemalol aloqaga chiqib, kelishib sotib olasizlar. Bu 75 martada ekan. Bu yerda savdo bo'lyapti, savdoga ushit bermaymiz. Biz bu tomonga qarab syomkamizni davom ettiramizmi yoki ko'p mashinalarni oldida egasi yo'q, o'shaning uchun syomka ham ko'ngildagidek bo'lmayapti, xafa bo'lmaysizlar. Ko'ngildagidek bo'lganda egasi yo'q, egasi yo'q bo'lsa egasi borini nima deydi? Shunaqa gap. Bozorda kayfiyat yo'q odamlarni yoki meni kayfiyatini syomka qilishga bilmadim. Tushunmadim.